Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Genga. Bugungi videomizda biz sizlar bilan PUBG Mobile'ga tez kunda qo'shiladigan 14-oy Royal Pass'ni 1-yarpisdan 50-yarpisgacha bo'lgan barcha sovg'alarni ko'rib chiqamiz. Nimalar qo'shiladi, qanaqa skillar bo'ladi, hammasini mana shu videomizda ko'rib chiqamiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishdan o'tmanglar. Bo'lmasa, biz o'zimiz videomizni boshlaymiz. Xo'p, bo'lmasa bizning videomiz boshlandi. Videoni boshda 14-oy Royal Pass'ni teaserini ko'rib chiqamiz. Mana Fitski kostyum, Royal Pass'da chiqadigan arujalar va Royal Pass'da to'ladigan joy. Ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin, qachon o'yinga 14-oy Royal Pass qo'shiladi? 14-oy Royal Pass o'yinga 19-avgust kuni ertalab soat 7 da qo'shiladi. Bemalol ertalab turib, Royal Pass sotib olib, missiyalarini bajarib, Royal Pass ko'tarishlaring mumkin. Xo'p, bo'lmasa biz Royal Pass ma'lumotlariga o'tamiz. Ekranimizda ko'rishimiz mumkin. 14-oy Royal Pass'da 1-yarpisda mana shunaqa yashil tusdagi qizbola personaj uchun juda ham chiroyli kostyum qo'shiladi va bizon quroliga ham chiroyli oltin rangli skin olishimiz mumkin bo'ladi. Mana bizonning to'liq ko'rinishi bu ham anchagina chiroyli, o'sha 1-yarpining kostyumiga juda ham mos tushgan. No skinda o'zi ham anchagina zo'r ko'rinishlar mumkin, oltin rangli. O'sha hozirgi Royal Pass'da berilgi ham anchagina o'xshaydi. Xo'p, undan keyingi sovg'alarimiz 5-RP'da o'sha qizbola personaj uchun mana shunaqa soch qo'shiladi. O'g'il balaga ham kiygizirsa bo'ladi, lekin uncha mos tushmaydi. Qiz balaga juda ham chiroyli turibdi. Keyingisi 10-RP'da legendarni ryukzak olishimiz mumkin. Ryukzakni ko'rinishi ham anchagina chiroyli, kostyumga mos ravishda o'sha ranglari tanlangan. No normalni boshqa Royal Pass'lardagidan ko'ra anchagina yaxshi. Keyingi sovg'amiz 15-Royal Pass'da mana shunaqa juda ham uzun Street Dance nomli emotsiyani olishimiz mumkin bo'ladi. O'zi ham bir 15 sekund mana shunaqa o'yinga tushadi. No normalni har holda buni o'sha bepul Royal Pass'dagi hamma o'yinchi ola oladi. Juda ham uzun va o'sha prikolli emotsiya buni. Va nihoyat tugadi. Kingis Royal Pass avatarkasi va o'sha ryukzakimizga taqadigan braslet osilchadi ko'rinishi. Qanaqadir uzuk ekan bu. Gemstone Ring nomli o'sha braslet. Kingis sovg'alarimiz 20-RP'da mana shunaqa juda ham chiroyli apaxon rasmi tushirilgan parashutga skin olamiz ekan. Buni ham hamma bepul Royal Pass'dan olishi mumkin. Normalni parashut. Ну, oddiy parashut. Har doim sezondanaqa parashut. Kingisi ko'zda qartiradigan granataga, ya'ni bombaga skin. Bu ham normalni oltin rangli. Kingisi 23 va 25-RP'da mana shunaqa epitski skin olamiz. Ancha bu ham normalni har holda musirmas juda kiysa bo'ladi, kiyib o'ynasa bo'ladi-yu, ну, bot o'yinchilar ham xuddi shunaqa kostyumda yuradi. Ну, endi kimga qanaqa, kimga qanaqa, hammaga har xil. Xo'p, bo'lmasa biz davom etamiz. Keyingisi 30-RP'da 63 yillik kupon va mana bunaqa kema, ya'ni qayiqqa mana shunaqa juda ham chiroyli skin olishimiz mumkin. O'sha 1-RP'ni skiniga juda ham mos tushadi. Ranglari, oltin ranglari, hamma yo'llari juda ham mos. Xullas 14-oy Royal Pass juda ham zo'r chiqqan, chunki Dajim Mifitski kostyumini o'zi ham anchagina chiroyli. Videoni davomida ko'rsalaring, o'zlaringdan vau deyorsalaring kerak. Ну, kema juda ham zo'r kolleksiyaga olib qo'ysa bo'laveradi. Keyingisi o'sha Royal Pass'imizning maxsus emotsiyasi bor. Bu emotsiya o'sha kostyum bilan juda ham mos tushadi. Videoni davomida o'sha kostyum bilan birgalikda ko'rsatamiz. O'shanda o'zlaring tushunib yetasizlar qanaqa emotsiyalarga. Mana hozir oddiy kostyumdan uncha bilinmayapti emotsiya. Prosta tak emotsiyaga o'xshayapti, tak kostyum bilan juda ham mos tushadi. Xo'p, keyingi sovg'amiz 35-RP'da mana Drabovik S1897 skin olishimiz mumkin. Mifik kostyumni ham ko'rib qoldilaring. Hozir videoni davomida to'liq ko'rsatamiz. Mana shu Drabovikka ham bepul Royal Pass'dan mana shu skinni olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bo'lmasa biz davom etamiz. Keyingi skinimiz 40-RP'da mutant quroliga mana shunaqa legendarni juda ham chiroyli skin olamiz. Mana kostyumni ko'rinishini ham ko'rishlaring mumkin. Mutant ham anchagina chiroyli, oltin rangda hamma yog'i. Ko'rishlaring mumkin. Kolleksiyaga ham mana shunda o'ynagani ham juda ham chiroyli. Ну, endi bilmadim, 80%, 90% o'yinchilar mutantda o'ynamasa kerak, tak mutant o'zi ham anchagina zo'r aruja. Bootcamp'da anchagina asqotadi. Keyingisi 45-RP'da mana shunaqa Mifitski maska va 50-RP'da kostyum va bosh kiyimini olishimiz mumkin bo'ladi. Bitta Royal Pass'da 3ta mifik juda ham zo'r imkoniyat. Manimcha Royal Pass sotib olmasa ham bo'lmaydi, mana ko'rishlaring mumkin. Arqalari ham juda ham chiroyli qilib beradi, mana o'g'il bola personajda ham anchagina chiroyli turadi. Kachokka o'xshab mana ko'rishlaring mumkin. Qiz bolada ham o'sha anchagina ixcham bo'lib chiroyli turadi. Ну, mana va nihoyat bularkan Royal Pass'da ham juda ham chiroyli o'sha arqasi qilib beradigan kostyum qo'shsa, mana qiz bolada ham ancha zo'r turibdi. Hozir emotsiyasini birga ko'ramiz. Emotsiyasi bilan anchagina kostyum bomba turadi. O'sha orqasidagi yopinchiqni shunday oldiga tortib, shunday orqasiga fyu qilib uchirib yuboradi. Mana ko'rishlaring mumkin. Animatsiyasini ham juda ham zo'r ishlashgan. 14-oy Royal Pass bomba bo'lyapti. Menimcha hammaga yoqsa kerak bu narsa.
Hop, keyingi ma'lumotlarimiz Royal Pass yashigi. Royal Pass yashigida 19-chi sezon va 8-chi sezon Royal Pass skinlari qaytib keladi. Osha Royal Pass ochko yig'ib, mana shu skinlarni tushirib olishimiz mumkin bo'ladi. Normalni. O'ziga juda ham chiroyli skin bor. Keyingi esa mana Royal Pass skinlarini mana shunaqa yashik ko'rinishda ko'rinishlari tiniroq ko'rib olishimiz mumkin. Royal Pass qatori emas, mana shunaqa yashik ko'rinishda. Keyingi esa mana unaqa Agent Fox nomli skin bor. Buni osha Royal Passda abonement bo'limidan maxsus ochko evaziga sotib olishimiz mumkin buni. Faqat donatlar sotib oladi. Donat qilmasdan olish juda ham qiyin, daje ilojsiz. Keyingilar mana Skarel quroliga skin, keyingisi rukzak mana. 1-chi, 2-chi, 3-chi levellarni ko'rishimiz mumkin. 1-chi level mana juda ham ixcham, juda ham chiroyli rukzak. 2-chi level ham undan ham zo'r. 3-chi level undan ham ixcham ko'rishlar mumkin. Naborot kichinlashib ketyapti. 3 bo'lgan sari juda ham chiroyli normal rukzak. Keyingisi mana unaqa tutun granatasi, tutun mana. Ko'zda qartiradigan granata va mana unaqa emotsiyani to'liq ko'rinishi. Avatarka va o'sha ramkalar normal. Xullas 14-chi oral pas juda ham zo'r men uchun. Siz uchun qanaqa bilmadim. O'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Albatta kommentariyani o'qib chiqaman. Hammaning fikri men uchun qiziq. Hop, mana hozir o'sha 14-chi oral pas skinini parkda sinab ko'ramiz. Parkda kiyib o'ynab ko'ramiz. Mana ko'rishlar mumkin. O'sha matchda ko'rinishi juda ham chiroyli mana. O'sha prinslarni, arablarni, askarlarni kostyumiga juda ham o'xshaydi. Yugurganlarinda o'sha orqaga ham xilpirab turadi, mana ko'rishlar mumkin. Daje o'sha X kostyumlarda ham bunaqa zo'r xilpiramaydi. Xullas zo'r. Royal Pass bomba kelyapti. Tezda sotib olib, missiyalar qilib, kuchaytirib olish kerak. Agar sizlarga yuki kerak bo'lsa, Sardorgan yukiga murojaat qilishlar mumkin. Arzon, ishonchli, tezkor tarzda akkauntlaringizga yuki tashab berishadi. Mana mutant ko'rinishi, mutantdan anchagina chiroyli oltin rangli. Xullas Royal Passimiz bomba chiqyapti. Xullas bizda hozircha shular. Shu bilan biz videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorning kanali bo'ldi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda yuringlar.